Joylashib oldilarmi? Toshkentga, xudo xohlasa. Aka, yaxshi ketyapsizmi? Yaxshi, yaxshi, Alloh. Siz Chimkentga. Turkiston, Chimkent? Turkiston. Turkistonga. Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Moskva, Toshkent, Samarqand, Sankt-Peterburg, Toshkent, Samarqand yo'nalishida qo'yilgan avtobuslarimiz qatnashi davom etyapti. Birinchi reysimiz deyarli to'lib qoldi. Ikkinchi reysimiz ana naryoqda ko'rinib turibdi. Reyslarimiz har kuni bor. Moskvadan O'zbekistonga Toshkent, Samarqand yo'nalishida, Sankt-Peterburgdan O'zbekistonga Toshkent, Samarqand yo'nalishida, Qozog'iston, Chimkent, Turkistonga ketmoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranlarda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Люкс, комфортный transportlar. Avtobusimiz yangi, ichida yo'lda kerak bo'lgan hamma sharoitlar bor. Akalar, yaxshi ketyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshi joylashib oldilarmi? Toshkentga, xudo xohlasa. Aka, yaxshi ketyapsizmi? Yaxshi, yaxshi, Alloh. Siz Chimkentga. Turkiston, Chimkent? Turkiston. Turkistonga. Ha, gap yo'q, yaxshi yetib olinglar. Bemalol aloqa chiqib. Прямой, прямой эфир. Yaxshi ketyapsizmi, apsha? Ha, yaxshi ketyapmiz. Oq yo'l. Yo'lingizni bersin. Aloqaga chiqaverasizlar, azizlar. Reyslar har kuni bo'ladi. To'liq ma'lumotlarni shu ekranda qoldirilgan raqamlardan olaverasizlar. Ishonchli nomerlar qoldirib qo'yapmiz. Kanalga подписка bo'lmaganlar обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar. Videolarga like bosib qo'yinglar. Har kungi reyslarni qo'yib boramiz.